Katta pul to'g'ri. Sindirdingiz shuni bittasini ham, dada. Mana qarang, yangi yil kelyapti. Mana bir подарка olib bermaysizmi, dada? Nima подарка olib bering? Hamma jo'rlarimda sensor telefon bor, bunga qarang, manda кнопка, bir sensor telefon olib bering menga. Hamma akam, olib beraman, nasib bo'lsa. To'yxonani to'ldiring, siylagan siylaring. Yana yiqildingizmi, dada? Undan ko'ra menga qarang, oyog'imdan keyin qarang, menga. Jeans narsalar kiyib yurma. Hamma jo'ram yangi yil qishda zo'r oyoq kiyimlar olgan. Menga qachon olib berasiz? Uf, onangimga. Ha, turg'izish olib beraman. Ha, настроение ngiz yo'q. Ey, Zokir, telefon so'rayapti yangilar. Oyliga mol tushmadi, nima qilishni bilmayapman. Shunga siqilib o'tiribsizmi? Ha. Hamsiya, Infin bankning Infin Black kredit kartasi bor-ku. A shunda hozir 20 yanvargacha olsangiz 5% qaytarishingiz mumkin. Rostdan. U uchun bankka borish kerakmi? Bankka borish shart emas. Telefoningizni oling, Infin bank ilovasini скачать qiling, 5 minutda hozir man sizga rasmiylashtirib beraman. Man qani? Olib bering qani? Mana. Hamsiya, 100 million so'mgacha kredit olishingiz mumkin. 50 kungacha 5%. Ana ko'rdingizmi? Rahmat, hamsoya. Nima qilishni bilmayotgandim. Ishing Rahmat. tushsa hamsiyadan so'ra yordam beradi. Rahmat, Abdush hamsoya. Bacham, mana senga yangi telefon. O, rahmat, Senga dada. oldim mana yangi. Lekin dada, man iPhone aytadim-da, sizga man Samsung ishlatma. Samsung ishlatmaysan? Yo'q, men iPhone kerak. Shukri, Shukri! Telefon olib berdim. Shukri!